O'g'lingiz ham ichadimi bundan? Yo'q. Ichmaydi. O'g'lim, xudoga shukur, aqlli. Ana. Hozir uyda dars qilayotgan bo'lishi kerak. Ha, bu qorboboni kiyimida. Ya. Nima deganingiz? Ya, o'zi ichsa nima qilasiz o'g'lingiz? Ichsa nima qilasiz? Tasavvur qiling, ichdi. Ha, ko'p gapirdingiz, olinglar. Ichsa og'zini yirtaman. Yirtadi, ha. Ava. Ichmasin. Oling, Ichmasin. Qorbobo, lekin ko'p durtasiz mani. Oling, ketdik. Hamsoya! Erim sherdami? Menga qaranglar, xotin kelgan. Iltimos, man yoshiring. O shovur qilmang, to'xtang, hamma o'zi yo'lini topamiz hozir. Nima? Hamsoya, yaxshi keldingizmi? Yangi yillaringiz bilan man. Hay, mabodo erim kelmadilarmi? Eringiz kelmadi lekin. Bilasizku, man urush qilaman eringiz bilan. Man qo'rbo'y keldi, qo'rqiz keldi, eringiz kelmadi lekin. Uyda agar eringiz kelmadi. Mana qo'rqiz chiroyli lekin. Assalomu alaykum. Husniya otdi mana. Ko'ryapsizmi Husniya kapak mana. Ha, nima? Narsa olib chiqsin ha bu. Bacham, o'g'lim. Ha, dada. Ana, ana bildi, Ismat o'g'liligini bildi. Dadasi! Ha, Ana, bu ham bildi.